Bittasiga qo'ydim, 6950 tarqalgan. 6900 ga beradilar, yana bir o'tib beradilar agar yaxshi. Iloji yo'q. Вообще o'tmaysizmi? Aka, yaxshi insonsiz. Litrlari bor. Subwoofer, усилитель. Bor, a? Bu bitta mana siz uchun bonusiga to'rtta balon ham beraman. To'rtta balon? 22 bu topilish problema balon. Ber ekanlar. Yana qancha yurgan bu, aka? Пробег, motor, коробка yangi qo'yilgan. Ha, hozir yangi qo'yibgan. O'zi kuzovda пробег i qancha, aka? Qo'ynoqda mashina oldik, narsalarni olib qo'ydik. To'rtta balon yana qo'shib beraman debdilar akamiz. Gazi nima buni, aka? Gaz metan, to'rtinchi поколение, gaz Metan. Benzin bir xil yuradi. Subwoofer, Yangi kolonkalar bor ekan, a? Ichkarida усилитель ham bor. Усилитель ham bor. Краска sepilgan polni buni, aka? Yo'q. Ha. Ikkita eshigida elo ko'rsataman, tushungan ular. Mana vidan bilinadi, vidan пятно bor, ikkita eshigida o'tgan mana hozir ko'rinadi. Ikkita eshigida пятно si bor Bu tarafda debdilar. bitta eshigida ustiga ko'rsatasiz. 6900 dollar. Yana ko'rsatib tekshirib olasizlar. Motor, ходовой hammasini tekshirib oladilar, to'g'rimi? Bemalol. Kimda kim qiziqish bo'lsa, pastdagi nomerlarga aloqaga chiqadi. Qilib beraman.